Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun mavzuyimiz inson va kompyuter o'zaro ta'siri fanidan. Bugungi mavzuyimiz foydalanuvchi interfeysining ishlab chiqish bosqichlari va turlari. Interfeysni rivojlantirish istiqbollari. Demak, bugun reja qilib oladigan bo'lsak, interfeys turlari. Birinchi rejamiz, ikkinchi rejamiz foydalanuvchi interfeysining rivojlanish bosqichlari. Endi biz interfeys turlari deyishdan oldin interfeys nima o'zi? Shunga bir to'xtalib o'tsak. Demak, interfeys tushunchasiga turlicha ta'rif berilgan. Ta'riflardan bittasini aytadigan bo'lsak, interfeys inglizcha so'zdan olingan bo'lib, interfeys so'zidan olingan bo'lib, demak, texnik va programmalash yoki dasturlash vositalari mazmuni. Hisoblash, boshqarish yoki o'lchash tizimlari, masalan, elektron hisoblash mashinasini operativ va tashqi xotira qurilmasidagi turli funksional qurilmalarning o'zaro ta'sirini ta'minlaydi. Demak, o'zaro ta'siri degan foydalanuvchi bilan, demak, elektron hisoblash mashinasi o'rtasidagi o'zaro ta'siri qanday ta'sir o'tkazish mumkin? Shular to'g'risida to'xtalib o'tamiz. Bu interfeys tushunchasiga berilgan ta'riflardan bittasi. Interfeys turlari va interfeys turlari 3 turga bo'linadi. Buyruq qatorli interfeys yoki bo'lmasa command line interfeys. Ikkinchisi matnli interfeys. Matnli interfeys, uchinchisi grafik interfeys. Demak, biz bilamiz, buyruq qatorli interfeys. Biz buyruq beriladi, komandalar yoziladi. Bu interfeys turlaridan bittasi. Matnli interfeys biz bilamiz, matn foydalanuvchiga ko'rinadigan. Masalan, matnli interfeysga aytadigan bo'lsak, matnda yozilgan matnli interfeysga misol qilib aytadigan bo'lsak, mana bizani slaydimiz ham taqdimotimiz ham matn ko'rinishida ko'rinishdagi interfeys tushuniladi. Bu grafik interfeys. Grafik interfeysga bu grafik ko'rinishdagi chizmalar shular grafik interfeysga misol bo'la oladi. Endi buyruq satr interfeysi yoki bo'lmasa command line interfeys deb ataladi. Inglizcha so'zdan olingan bo'lib, foydalanuvchi buyruq satriga kompyuterning klaviaturasidan kirishni ta'minlaydi. Ya'ni biz kompyuterga buyruq berib, o'zaro ta'sirimizni o'tkazish uchun bu buyruq berib ta'sirimizni o'tkazamiz va tizim kompyuterga matn kirish imkonini beradi. Buyruq interfeysi foydalanuvchi ekranda buyruqlar, ko'rsatmalar kiritib, kompyuter tizimiga bevosita ta'sir o'tkazish imkonini beradi. Buni keyingi slaydlarimizda ko'rib boramiz. Albatta, lekin biz har qanday turdagi yo'lakdagi bo'lishi mumkin emas. Bu degani qanday buyruq bersak, biz nima deb yozsak ham qabul qilavermaydi, o'zaro ta'sirimizni o'tkazib bilmaymiz. Chunki kompyuter muayyan so'zlar to'plamiga javob beradi. O'zi tushunadigan so'zlar to'plamiga javob beradi. Har qanday turdagi yo'l yo'riqlarda mumkin emas. Foydalanuvchi grafik interfeysi. Bu grafik user interface, GUI deb inglizcha so'zdan olingan bo'lib, bu foydalanuvchiga ekranning grafik tarkib qismlari ko'rinishida mavjud bo'lgan barcha tizim obyektlari va funksiyalarini taqdim ishga asoslangan foydalanuvchining kompyuter o'zaro ta'sirlashuv vositalar tizimi. Bularga oynalar, piktogramma, menyular, tugmalar, ro'yxatlar va boshqalar kirishi mumkin. Bu degani nima? Biz aytib o'tdik, command line interfeys, bunda buyruq qatorli interfeys, buyruq satrli interfeys. Bunda buyruq beriladi. Hozirgi zamonaviy interfeyslarimiz grafik user interfeysi. Bu hozirgi zamonaviy o'sha zamonaviy hozirgi operatsion tizimlarimizda bizlar tugmalar yoki bo'lmasa tugmalar orqali, oynalar, menyular orqali o'z ta'sirimizni o'tkazishimiz mumkin. Demak, command line interfeysida esa oldingi operatsion tizimlarimizdan disk operatsion tizim, DOS, MS-DOS operatsion tizimidan misol qilib aytadigan bo'lsak, u paytda grafik ile interfeys mavjud emas edi. Shuning uchun
command line interface'den faydalanabilen ya ki grafik user interface'e bu fayda bulunuyor. Ben bizden de Windows 7 operasyon tizimini interfeysi görünüşü təsirləngən. Bunda grafik görünüşü de buladı. Bize buyruğunu, özde buyruğumuzu düğmeler aradığını da grafik görünüşteki sürekli buyruk veriş özde təsirlerimizin ötkəlişimiz mümkün. İşte kompüterimiz gel. Mənə bu görünüşteki interfeysimiz Windows 10 operasyon tizimini görünüşü hesablanır. Bu grafik user interface'e misal bola aladı. Oldingi slide'da aytganimda bir-biridan farqi buyruq satırlı interfeysidan farqli olarak grafik user interfeysi faydalanuvchi barcha ko'rinay obyektlarni interfeys elementlari misol qilib aytadigan bo'lsak, tasodifiy kirish huquqiga ega. Biz aytdik, kirish moslamalar, klaviatura, sikonchalar, joystick va boshqalar ularni to'g'ridan-to'g'ri boshqaramiz. Misol qilib aytadigan bo'lsak, kompyuterimizni o'chirmoqchi bo'lsak, kurs menyusiga mana sikonchalar orqali buyruq beramiz. Demak, bu misol bo'ladi sikonchalar orqali buyruq berishimizga. Oldingi MS-DOS operatsion tizimida bizda imkoniyat yo'q edi, bunda buyruq berardik. Buni ham hozir keyingi slaydimizda ko'rib chiqamiz. Demak, shunday buyruqlarimizdan shutdown buyrug'i. Bu kompyuterni o'chirish yoki qayta yuklash uchun ishlatiladi. Shutdown buyrug'i esa internetdan nima uchun bizga o'chirish yoki qayta yuklash uchun ishlatiladi. Shutdown buyrug'i ayniqsa bizga kerak bo'lgan internetdan biror narsani olmoqchi bo'lsak, uni kompyuterimizga qo'yib ketamiz, unga vaqtni belgilaymiz. Vaqt belgilaymiz, o'zi avtomatik o'chib qoladi. To'g'ridan-to'g'ri o'chib qoladi buyruq bersak. Bu buyruqni ishlatishimiz uchun biz kompyuterimizda command.exe'ni ochamiz va bu yerda yozishimiz mumkin shutdownni qanday buyruqlar ishlatish mumkinligini bilishimiz uchun kodni kiritamiz. Shutdown mana shu kodni kiritamiz. Mana bizga buyruqlarni ko'radigan bo'lsak, shutdown s buyrug'ini yozadigan bo'lsak, bu kompyuterni o'chiradi. Demak, shutdown degani o'zi o'chirish degan ma'noni bildiradi. R kompyuterni qayta yuklaydi, reset degan so'zdan olingan bo'ladi. T time so'zdan olingan bo'lib, vaqt ishini tugatish qancha vaqt berilishini ko'rsatadi. Demak, bu qanday birliklarda, sekund birliklarida bizga ko'rinib turibdi. Demak, bu buyruqlarni bekor qilishimiz ham mumkin. Bu buyruqni bekor qilishimiz uchun shutdown A buyrug'ini beramiz. Mulohazaga qo'yadi. Demak, misol qilib endi ko'rishimiz mumkin. Klaviaturamizda Windows R tugmasini birdalikda bosamiz. Kmd.exe yoki bo'lmasa kmd'ni o'zini buyrug'ini yozamiz. Buyruq bo'limiga. Mana bizga quyidagicha oyna hosil bo'ldi. Bu oynaga biz demak buyruq beramiz. Masalan 360 sekund, ya'ni 360 sekund degani bu 10 minutga teng bo'ladi. Demak, 360 sekundimiz bizlarda 6 minutga teng bo'la oladi. Buyruqni berdik, enter tugmachasini bosamiz. Mana bizlarga ваш сеанс будет завершен. Работа Windows будет завершена через 6 минут. 6 минуттан кейін бізді компьютеріміз өз-өзіден өчіп қалады. Енді біздер бұл бұйрықты бекар қылышымыз мүмкін. Бекар қылышымыз үшін қандай бұйрықты берердік? А бұйрығын береміз. Шаттау.
beramiz. Bunda bersak, mana bunda bizlarga hop sistema admin bekor qilindi. Windows'dan chiqib ketish bekor qilindi buyrug'i chiqadi bizlarga. Xuddi shuningdek boshqa buyruqlarni ham ko'rishimiz mumkin. System info buyrug'i. Bu system info buyrug'i nima uchun ishlatiladi? System info bu sistema to'g'risida bizning operatsion tizimimiz to'g'risida ma'lumot chiqarib beradi. Operatsion tizimimiz qachon o'rnatilganligi, necha soatdan beri ishlayotganligi, qaysi tarmoqqa ulanganligi va boshqa ma'lumotlar kerak bo'lsa, shu buyruqni konsoldan kiritamiz. Demak, bizlarda yana Windows R klaviaturadan Windows R tugmachasini birgalikda bosamiz. Va bizlarga quyidagicha oyna hosil bo'ladi. Shu buyruqni berib ko'rasiz. System.info. Jarayon ketyapti. Mana bizlarga bir qancha ma'lumotni chiqarib berdi. Mana bizlarimiz kompyuterdan olgan bo'lsak, demak, email uzr, kompyuterimiz nomi user, nazvaniya operatsion tizimni nomi Microsoft Windows 8.1, professional versiyasi 603 9600. Qaysi ishlab chiqarilgan operatsion tizim ishlab chiqargan tashkilotni nomi Microsoft Corporation. Operatsion tizimni parametrini, operatsion tizimni proses nima tekinligi, qachon o'rnatilgani, data ustanovki. Demak, bizlarda 21.03.2020 15:32 oxirgi marta operatsion tizim kompyuterimizga o'rnatgan ekanmiz, ko'rinib turibdi. Qachondan beri ishlayapti? Demak, 12.04.2020 bu kompyuterimizni yoqqan paytimiz, o'chgan paytimiz, bugun yoqqanda 10:41 ishga tushirganman kompyuterimni. Kompyuterimizni nomi protsessor BIOS versiyasi, BIOS versiyalarini chiqarib beradi bizlarga. Asosiy funksiya mana shunday ma'lumotlarni System Info buyrug'i orqali olishimiz mumkin. Yana bir buyruqlarimizdan getmark buyrug'i. Bu getmark buyrug'i nima qanday natija beradi? Getmark buyrug'i demak, kompyuterimizni fizik adres manzili yoki bo'lmasa maska manzilini bizlarga ko'rsatib beruvchi buyruq hisoblanadi. Masalan, biz yana Windows L tugmachasini birgalikda bosamiz va ishga tushiramiz. Getmark buyrug'ini yozib ko'ramiz. Demak, mana menda 4 ta har xil fizik manzil ko'rsatib beryapti hozir. Bundan tashqari, bizlar bilamiz, kompyuterimizda tarmoqqa ulanganimizda har xil yo'l bilan tarmoqqa ulanishimiz mumkin. Qanday yo'llar bilan? Masalan, Wi-Fi orqali, Ethernet port orqali ulanishimiz mumkin, kabel yordamida yoki bo'lmasa modem yordamida, USB modem yordamida ulanishimiz mumkin yoki bo'lmasa telefonda Wi-Fi tarqatib ulanishimiz mumkin. Bu ulanishimiz nima? Qanday yo'l bilan ulanadi? Masalan, har bir kompyuterimizni o'zini fizik manzili bo'ladi yoki maska manzili bo'ladi. Bu manzillar, masalan, biz aytdik, Wi-Fi orqali ulansak, Wi-Fi orqali ulangan adresimiz boshqacha bo'ladi, bir-biridan farq qiladi. Ethernet port orqali ulanishimiz mumkin. Bu shu ulanishlar bilan fizik manzilimizni bilib olishimiz mumkin. Buning uchun bizlar mana shu oynada IP code pick probe
IP config problem. O yozadigan bo'lsa, buyruq beradigan bo'lsa, sizlarga mana shunday ma'lumotlarni chiqarib beradi. Bu qanday ma'lumotlar? Mana masalan, bizlar ko'radigan bo'lsak, mana shu yerdan. Demak, buyruq bergan bo'lsak, adapter Shirokopolos mobilni suga. Men telefon aloqasi orqali tarmoq ulanganman. Qanday tarmoq ulangan fizik adresim mana shu ko'rinishda bo'ladi. Demak, bizlar bilamiz, fizik adresimiz 48 bit, ya'ni 48 ni 8 ga bo'ladigan bo'lsak, 6 bayt uzunlikka ega hisoblanadi. Demak, mening kompyuterim masalan shu mobil connect orqali tarmoqqa ulangan. Bu adresimiz, fizik adresimiz, fizik manzilimiz mana shu ko'rinishda bo'ladi. Buni ko'rishimiz mumkin. Qanday? Mana biz tarmoqqa ulanganmiz. Tarmoqqa ulanganmiz. Mana bizlar mana shuni fizik adresini ko'rishimiz mumkin. CDN'ni ko'rishimiz mumkin. Ikkalasi bir xil hisoblanadimi? Mana tekshirib ko'radigan bo'lsak, 001E11F93OS. Mana ikkalasi bir xil hisoblanadigan bo'lsak, mana mobil connect orqali men tarmoqqa ulanganman. Va undan tashqari yana qanday bo'lishi mumkin? Yana qanday ulanish yo'llari? Bluetooth orqali ulanish uchun mana shu fizik manzilimiz orqali ulanadi. Lekin беспроводной локальный сеть, беспроводный degani bu, demak, bizlarda simsiz tarmoq orqali ulanish imkoniyatimiz mavjud. Bu fizik manzilimiz orqali ulanamiz. Endi Ethernet adapter. Demak, bu Ethernet port orqali kabel orqali ulanish, ya'ni kabel orqali ulanishimiz bu fizik manzil orqali ulanamiz ekan. Mana shunda fizik manzil orqali ulanamiz. Demak, bu ma'lumotlarni bizga ko'rishimiz uchun kmd.exe buyrug'iga ipconfig all buyrug'ini bersak, demak, bunda bizlar ma'lumotlarni olishimiz mumkin ekan. Bundan tashqari shunday buyruqlarimiz borki, bizlar oldin MS-DOS operatsion tizimida ma'lumotimizni bir diskdan ikkinchi diskka nusxalashimiz uchun hozir operatsion tizimlarimizda juda oson, bir knopka orqali F5 knopkasi orqali, tugmachasi orqali yoki bo'lmasa mishka orqali bizlar ta'sirimizni o'tkazishimiz mumkin. Oldin MS-DOS operatsion tizimlarida bunda grafik yuzer interfeysi mavjud emas edi. Buning uchun endi bizlar buyruq beradik. Command line'ga buyruq beradik. Bu buyruqlarimizdan bittasi copy c, misol uchun guruhlar txt fayl kengaytirilgan faylimiz demak d diskga nusxalandi. Buni misol tarkibida ko'rishimiz mumkin o'zimizni kompyuterimizda. Mana bizlarda c diskimizda guruhlar degan textual faylimiz mavjud. Shu faylni demak bizlar E diskimizga nusxalashimiz kerak. Buning uchun bizlar boshqatdan Windows R tugmachasini bosish orqali buyruqlar satiriga murojaat qilamiz va birinchi buyruqni yozishimiz kerak bo'ladi. Demak,
buyruğunu yazıp görelim. Copy file joylaşken diskimiz file nomi ve file nusxalashimiz kerak bo'lgan disk nomi. Demek bize şuna buyruk geldi. Özür. Bizlerde biz disk yok idi. Demek bizler iyi disk ya flash'ımız mümkün. Enter'ını basalım. Demek bizlerde file'ını tanıma yaptı. Bunu hazır görəmiz. Bu disk ötəmiz. Faylı tanımayat gəlini səbəbi fayl kengə etməmiz iki mərakədə tıxıtı bulub getir. Şimdi bir təsini ölçülüb görəmiz. Ölçülüb görəmiz. Səsini ölçüləmiz. Görəmizdə iki mərakədə bulub getir. Və indi bizə başqaqdan yazıb görücümüz mümkün. Copy copy disk nomi file joylashgan disk nomi file nomi file kengaytmasi failni nusxalaydigan disk nomi. Mana. Bizlarda bitta fayl ko'p nusxalandi deb mana shunday xabar chiqdi. Endi buni tekshirib ko'rishimiz mumkin. Mana. C diskdan E diskka guruhlar degan faylimiz nusxalandi. Ichini ochib ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari bizlarda dir buyruğu ham bor. Bu dir buyruğu qanday buyruq? Dir buyruğu katalog ro'yxatini beradi. Ya'ni bizlardagi hozir papka ro'yxatini beradi. Disk nomini yoki papka ro'yxatini beradi. Endi bizlarga C diskdagi kataloglar ro'yxati kerak. Yoki bo'lmasa E diskdagi kataloglar ro'yxati kerak bo'ladi. Demak, bizlarga E diskdagi ma'lumotlarimizni kataloglarni, papkalarimizni ko'rishimiz uchun eng avvalo E diskni o'zini aktivni qilishimiz kerak. Bu qanday qilinadi? Demak, E diskga o'tdik bizlar. Undagi kataloglar ro'yxatini, yoki papkalar ro'yxatini ko'rish uchun dir buyrug'ini berish kifoya. Mana bizlarda kataloglar ro'yxati ma'lumoti ko'rinyapti bizlarga. Tekshirishimiz uchun mana ko'rib chiqamiz. E diskga o'tamiz. Mana bunday ko'rinishda. Hozir bizlar o'tkazgan guruhlar degan faylimiz ham ko'rinyapti bizlarga. Bu qachon yaratilganligi ham ko'rinib turibdi bizlarga. Bundan tashqari boshqa buyruqlar ham bor. Hurmatli talabalar, bugungi mavzuyimiz bo'yicha sizlarga beriladigan ma'lumotlar shulardan iborat. Bizni kuzatishda davom eting. Sağ salamet.